Qasos olishga ruhan tayyormisan o'zi? Ha, albatta. Taqdirimning o'zi buni ta'minlaydi. Agar yanglishayotgan bo'lsang-chi? Yanglishgan taqdirimda ham yo'qotadigan hech narsam yo'q. Yo'q. Meni yo'qotadigan narsalarim bor. Anchagina bor. Yo'q. Birroq. Faqat yaqinlaringni yo'qotdingmi? Seningcha bu yerda nima qilyapman? Men ham o'z oilamda ayrildim. Kvill, Groot, Drax, antennali qiz hammasi g'oyib bo'lishdi. Tushunaman og'iryapman. Hozir asosiy maqsadimiz cheksizlik toshini olib yaqinlarimizni qaytarish. U o'sha chalajon borsni ovlamoqchi bo'lib yuribdi. Bu tuzoq. Oliy evolyutsioner kimligini bilasanmi o'zi? Do'stimning ichini yorgan qaysi ablah? Seni oilang menman. U ham oilam. Sen juda ham vafodor itga o'xshaysan. Agar seni deb ular shuncha narsaga tayyor bo'lsa,